Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, oltiariqliklar. No'xatlarimiz kelgan Rossiyaniki. Tuyulgan juvari yangi, garovlarimiz ham yangi. No'xatlar американский, российский. Grechka moshlarimiz bor. Sifati zo'r, перелётка lar. Arzon narxlarda sifati zo'r choylarimiz bor. Assortiment, Rizq hammasidan. Guruchlarimizga keladigan bo'lsa, bezra guruchlar. Mana choyxona boblari bular. Ilovlar toza, oshi zo'r, osh chiqqan. Cho'ng'ara ro's, Lazir Xorazmniki ilovlar toza. Rishton lazirlar. Keyingilari yog'larimiz assortiment bor. Ziravorlar, hamma yo'q bor. Manziliga keladigan bo'lsak, Oltiariq tuman dehqon bozori, Lochinbek do'konida. Kelaveramiz timda ichida mana. Sog' bo'lamiz. Layk, kommentariya bosib qo'yamiz. Rahmat hammaga.